mahalliy vakillik organlari faoliyatida kengash so'rovi institutini joriy etishni taklif etaman. Yana bir muhim masala, amalda qonun hujjatlarida hokimlarning 300 ga yaqin vazifa va funksiyalari nazarda tutilgan. Shundan mana ahamiyat beringlar. 125 tasi mazmun mohiyatiga ko'ra hokimlarning asosiy vazifalari toifasiga kirmaydi va turli idoralarning funksiyalarini takrorlaydi. Bu esa ish sifati va ijro intizomiga salbiy ta'sir ko'rsatishi tabiiy. Shu sababli Oliy Majlis Senatiga Adliya vazirligini jalb etgan holda shu yilning birinchi yarmida hokimlarning vakolatlarini qayta ko'rib chiqib va ularga xos bo'lmagan hamda bir-birini takrorlaydigan funksiyalarni tegishli organlarga o'tkazishni ta'minlash bo'yicha taklif tayyorlash topshiriladi. Ikkinchidan